San-Fransisko shahrida 139 yillik bino joyidan ko'chirildi. Quruvchilar ehtiyotkorlik bilan uyni joyidan siljitdilar. Endi bu uy o'rnida ko'p qavatli turar joy binosi quriladi. Bu faqat San-Fransiskodagina yuz berishi mumkin. Ko'p binolarning orasida yana qayerda shunday chiroyli bezatilgan Viktoriya zamonining binosini topasiz? Shunday tor joyda surish yo'lini topishganini ayting. Qariyb 200 yillik binoni ko'chirish bir necha yil davomida rejalashtirildi. Lekin natijasi ko'ngildagidek chiqqani ko'pchilikni xursand qildi.